Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Demak, biz misollarni ishlashda davom etamiz. Endigi mavzumiz geometriyadan burchaklar va masofalar. Demak, biz boshladik. Birinchi misolimiz. Birinchi misolimizni o'qib o'taman. Qo'shni burchaklardan biri ikkinchisidan 16 gradusga katta. Shu qo'shni burchaklarni toping. Demak, qo'shni burchaklar. Mana. Chizib oldik va bittasini x desek noma'lum, ikkinchisini x qo'shilgan 16 deb yozib olishimiz mumkin. Va qoida bo'yicha ikkita burchak yig'indisi 180 gradusni tashkil qiladi bizada. Bizada ham ikkita burchak bor, ya'ni alfa, beta. Ya'ni alfa plus betamiz 180 ga teng edi. Demak, x plus 16 plus qo'shilgan 180 va 2 x 16 ni bu yoqqa olib o'tsak 164 va x ni bo'lib olsak 82. Bitta burchak 82. Endi x ga ya'ni 16 ni qo'shib olsak yana bir burchagimiz, buni alfa desek, beta burchagimiz 98 ga teng ekan. Demak, bu variantimiz D javobda berilgan ekan. E'tiboringiz uchun rahmat.